Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Xush kelibsiz Gulsara qizi maslahatlari kanaliga. Bugun men oddigina o'zimizni buring bo'lardi. Oyimdan ham tayyorlardik, juda ko'p tayyorlardik bunaqani. Sveji salat dirdik biz. Endi ko'pli shakar ob deydimi, bilmayman. Qanaqa biz sveji salat dirdik. Mana men pomidor ob keldim. Mana qarang, mana shuna dumaloq toza 5200 mi 5500 danmi oldim. Hozir shuni mana mana bir to'liq qozonga to'g'rayman. Mana katta qozonim, ko'rib yurganlar biladi. Mayda-mayda qilib to'g'raymiz. Ani to'qmoqdek, to'qmoqdek qilmay, mana mana bunaqa qilib to'g'raymiz. Mana. Mana yoniga qanaqa kichkina bir 2-3 sm mana bunaqa qilib. Bunaqa katta-katta qilmaymiz. Bu hozir bunga nima kerak? Faqat shu pomidor, tuz kerak i ukropam solmayman. Anaqa solaman. Rayhon bagini solamanda svejiy salat tayyorlayman. Boshqa kuni boshqachasini yana ko'rsatmoqda xolasi. Hozir mana mana xuddi shunaqa qilib to'g'rab olaman. Ha, ko'rsataman to'g'rash jarayonini. Mana qaranglar. Mana pomidor to'g'rayman, ko'rsataman. Bismillah. Bismillahirrohmanirrohim deydim mana. Yaxshilab yuvib tozalab oldim pomidorni. Mana mana shunaqa qilib to'g'rab chiqamiz. Jamayda ham qilib tashlamanglar. Ana nima bo'lib ketadi ezilib. Mana shunaqa qilib to'g'rab chiqamiz hammasini. Mana bunaqa qurtlagan yomon joylarni joyida olib tashlaveramiz. Bitta kosa yoningizga qo'yib qo'ysanglar, mana shunaqa qilib to'g'rab chiqadilar. Endi buni orasida qaranglar, men qozon katta-ku, baribir gazda tayyorlaydigan bo'lsanglar ham, bonkalarni tayyor qilib qo'yinglar, sterilizatsiya qilib, krishkalarni sterilizatsiya qilib tayyor tursin. Nega? Chunki bu qaynab chiqishi bilan solinadi-da bonkaga. Shuning uchun bonkalar tayyor, hozir bonkalar pashti tayyor bo'lib qoldi. Ular tayyor bo'lguncha buni to'g'rab olaman. Mana shuni tozalab to'g'ranglar oxirigacha. Mana yarmini otib yubormanglar musorga. Bir xilla shunaqa to'g'ri ko'rganman. Unaqa mana ma'mi bor-ku, mana betini olib tashlaylar. Buni olib tashlaymiz buni. Kerak emas u. Po'stnoqni archmaymiz. Piyoz ham solmaymiz, bolgarskni ham solmaymiz, hech narsa solmaymiz. Faqat pomidor bilan nimadan? Rayhondan tayyorlayman. Ukrop solsanglar ham bo'ladi. Ukrop ham solmayman, chunki rayhonim bor, rayhon solaman. Rayhonli tayyorlamoqchiman. Shunaqa yaxshi chiqadi rayhonli ham. Ko'p tayyorlardim rayhonlisini. O'zicha bo'ladi, o'zicha. Chesnok hech narsa solmaysizlar. Faqat pomidori, rayhon, itus, bo'l. Uksus hech narsa kerak emas. Mana shunaqa to'g'raysizlar. Mana bunaqa joylar bor, botlarni to'g'raymizlar, qarab-qarab, bunaqasi to'g'ra varasizlar. Mana shunaqa qilib to'g'raganda ham qarab, chiroyli qilib, uval qilmasdan, chunki pomidorlarni ko'rasizlar narxini. Naqd 6000 deb turuvdi, 5500, 5300 danmi qilib berdi. Lekin pomidorsi yaxshi ekan, olganimga afsuslanmayman. Balki yana tushib qolar, bilmadim endi. Balki tushib qolar pomidor. 10 kilo olib keldi, Chirchiq bozoridan borib olib keldim. Uni ichida yana 7 kilo bodring oldim. Uni sokda yopaman, inshaalloh ko'rsataman uni ham sizlarga. Qurtlaganlari chiqsa hammasini tozalab olib tashlanglar. Uzoq-uzoqgacha qaranglar, yaxshi emasdi u qurt, yomon qurtdi. O'shandan keyin kelsa mana qaranglar, o'zi to'g'raganda ham bilinmayapti qanaqa chiqdi mana. Mayingina bo'lsin. Bir to'la qozonga to'g'rayapman, chunki bunga yog' boqish narsa solmaymiz-da, o'zini qilamiz. Xudo xolasi inshaalloh tayyorlab ko'rasizlar, sizlar ham inshaalloh. Men tayyorlayapman, mana sizlar ham tayyorlaysizlar, baribir 10 ta odam ko'rsa bittasi tayyorlasa yoki 100 ta odam ko'rsa ikkitasi tayyorlasa ham yomon emasda. Mana mana pomidor qarang, уже qanaq zo'r emas bu уже. Olib qo'yaman buni, bo'ldi qolgan joy, mana shuni to'g'rayman. Bo'ldi, pastini уже to'g'rashdan buni hojati yo'q, mana ko'ryapsizlarmi nima narsa bu. Ko'rsataman kesib. Mana bunaqada, ko'rdinglar. Buni olib qo'yamiz chetga. Mana mana shunaqa qilib hammasini to'g'rab chiqaman. Ungacha bonkalarni sterilizatsiya qilaman, krishkalarni sterilizatsiya qilib tayyor qilib qo'yaman inshaalloh. Mana 10 kilo pomidor to'g'radim. Mana qaranglar. Yer emas. Bunaqa katta-katta qilaman endi. Mana to'g'rab chiqdim. Mana qaranglar. Qo'limdan mana qaranglar qancha rayhon terdi-da, hozir o'ta terib berdilar. Rahmat dodajonga.
Так, муни ҳозир мана қаранг, ман тақлиман демашма, ман нимасини олиб ташлайман, мана бунақа жой борми? Ўсадиган жой. Шуни олиб ташлаймиз буни. И мана узун узун қилиб тўғрайман, буни ҳам худди памилдорига ўхшаган, мана бунақа. Жа ингичка қилиб қилмайлар. Самда кўриниб турсин-да ичида, мана кўринмаптимиз сизга қани. Жа. Бунақа сез тўғри бат. Мана. 2 3 milimetr mana bunaqa qilib to'g'raymiz. Mayda qilib tashlamaymiz. Mana shuni to'g'raymanda. Sovaraman hozir. Mana qarang, rayhon to'g'radim-da, mana bunaqa qilib yubordim, mana ochilsin, bir-biri yopishib qolmasin. Endi buni solamiz, qaranglar. Qaranglar mana. To'g'radim, gazga qo'ydim, baland olov qilib qo'yganman. Pomidorini qo'ydim. Endi buni ham ketma-ket sovuramiz. Hammasini birga sovursanglar ham bo'ladi. Rayhon. Hozir bu qaynab chiqishi bilan tey уже qaynayapti. Qaynab chiqishi bilan bonkani sovuramiz. Shuning uchun bonkani tayyor tursin, krishkani ham tayyor tursin, xo'pmi? Mana buni soldik, rayhon. Endi tuz solamiz. Katta qoshiqda 1 yirikroqlarni ezvoramiz. 2 to'la-to'la solma ko'rayotgan bo'lsangiz. Mana 3 ta solib turaman hozircha. Keyin ko'raman. Buni ezvoramiz. Azlarim. O'zingiz ham albatta toza qo'llarni tozalab yuvinib taranib qilinglar. Bismilloh deb boshlaylar. Menga yana qaranglar. Kecha bittasi yana menga nima yozib yuboribdi? Kommentariyada men bodring yopdim, bodringim oqarib qoldi. Endi men bilmasam sizlar qanaqa qilib yopasizlar. Men sizlarga mana ko'rsatyapman-ku. O'zimga yopaman men. Birovga yopmayman buni. O'zimga yopaman, ko'rsataman. Agar o'shanaqa xuddi men ko'rsatgan mana yarim soat tushuntirib, yaxshilab tushuntirib ko'rsatyapman. O'sha e'tiborli bo'linglar. Hamma narsani yaxshilab men o'zim masalan kanaldan bir narsa olib tayyorlaydigan bo'lsam, 10 marta, 15 marta, 20 marta aylantirib ko'rib, to'g'rilab tayyorlayman. Sizlar ham iltimos e'tiborli bo'linglar azizlarim. Mana qarang, mana tey уже qaynayapti-da. Mana mana ujumantlar mana bilqa shuncha aralashtiramiz endi buni bismillohir rohmanir rohim tuzlari mamrayxonlar aralashsin hozir buchi qaynab chiqishimni yopishni boshlayman inshaalloh mana endi solim u endi mana birinchi qovlashim bo'ldi buni hali qovlamadim endi mana chunkichi ha deb qovlaversanglar bu ezilib yani уже boshqa narsaga aylanib ketadi-da nima deydi ani suq bo'lib qoladi suq chunki men hozir mana bitta aralashtiraman qopqog'ini yopaman qaynab chiqishimni inshaalloh yopishni boshlayman hozir men faqat men bilan yaxshilab aralashtirib olishim kerak mana rayhonlar bor shularni yaxshilab aralashtiramiz tuzini aralashtiramiz 5-10 marta yaxshilab mana bunaqa qilib ag'darib ag'darib buchi shakaroq bizani endi hozir bilmayman bizani biz yoshligimizdan svejiy achichuy deyilardi mana qaranglar suvini chiqishini hozir endi bu shundoq qopqog'ini yopaman nega gazda bo'lyapti faqat tagida ozginagina joy nima isiydida hammasi qaynamaydi shuning uchun mana yaxshi mashalloh hozir bitta tuzini ham ko'raman buni qaranglar o'sha kuni bittasi manga yozdi namuncha mashalloh deysiz man sizlarga aytaman nimaga mashalloh deyishim mana mana shu yopayotgan narsalarni otib yubormasin deb birovlar ko'rganda nazari tushadi mana biz yeganimizni ham ichimiz og'rimasin mashalloh deyman shu shuning uchungina deyman mashalloh bo'lmasam demayman man bismillahi rohmanir rohim o tuzi ko'payib ham ketibdi hattoki yoki hali yaxshi aralashmadimikan yaxshi tuzi undan ko'p solmanglar bo'ladi mana 10 kilo pomidor to'g'radim buchi qizil pomidori ani ro'zovidan qilmanglar svejiy salatni ro'zovidan qilib bo'lmaydi ani yusupovskiydan templadan go'shtli salatlardan pomidorlardan tayyorlanglar uni xo'pmi mana mana shuni hozir
Şunu hem de koruyacağım dedim. Şura bu attı mı? Bilmeyen de hal pamildarlar gitmedi ki. Karayla iki kaşık salıyla desle 10 kilo olsa. Keyin ko'ringlar, agar kamroq bo'lsa solishtonni sovarib bitta aylantirasizlar deb qaynatib qan o'tgan joyda aniq qilib yuborasizlar yana. Yaxshi bo'ladi. Lekin yaxshi unaqa aniq emas. Shunaqa me'yorida de hozir tuzi. Agar bundan kam solsam ham unaqa bo'lar. Tuzga prosta men nimaga aytyapman? Tuzlar har xilda. Mana bundan oldingi tuzimcha ikkita qoshiq solsam ham tuzi rosa past chiqyapti. Mana orzu tuzi yaxshi chiqadi-da. Mana qarayli qaynab joy. Hozir qopqonini yopaman Tegi eng balanda turibdi gazim. Mana. Hozir qaynab chiqishi bilan ochamiz qopqonini. Qarayli qopqonini ochamiz. 10 minut bo'ldimi? 5 minut. Mana bo'ldi. Maşallah. Bunda. Karayla. Kaynaşını karayla. Bana kaynam yaptı. Bitti araylaştır oramız. Bitti. Kaynasın işte. Butlarım kartı. Hemen çok kaynasın. Isı kutsun diye. Buldu. Bana indi hız kaynayıp çıkan joydan bankaleyi salıp yapıp oramız bunu. Azlarım. Bana maşını. Anaka değil Sverji salat. Kupla yazar şeker yaptı. Bize yeni yaşlarımızdan şu anam benim terliğen sverji salattır diye şu sverji salattır. Et durama hapa bu misli. Kursuca koşuyorsan unaka unaka adım. Bana karıyla kule gelmeye ki kaynap çıktı. Bana maşı kaynap etken joydan alıp. Bana maşı kaynap etken joydan alıp yapalımız bunu. Karayla bankadan hemen yuvup tazeler sırız etsek koyayım ben. Kapkalarını üstüne yapıp koydum. Bana bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bana salamız. Bismillahirrahmanirrahim. Hiç narsa kerimez münge. Bismillah. Bankalarım soğuk. Dört bulamız. Bunu koyalım. Kaynatken joydan solaveraman. Sal pasaytirdim tegini. Şu pasta şunaqa kaynatdim. Bunu qaraylar, ovqatga ham solaverasizlar. Bunu ko'p qaynatursangiz suvi yo'q bo'lib ketadi, soki o'zi turursin. Mana mana shunaqa solaveramiz. Keyingi bankaga bu bankani hozir yana ozgina sovaring sokini to'la bo'laversin pasaytiramiz yana mana mana shunaqa qilib hozir yopamiz bu manimcha bundoq artib yuboramiz ozgina mana qaranglar mana bunaqa bo'ladida shuni artib yuborgan yaxshi qopqonni yopamiz buraymiz voy issiq qaynoq Yani joyga qo'yaveramiz bilan. Bo'l, mana mana shunaqa qilib hammasini qo'yib chiqaman. Mana qaranglar. Yana bitta ko'rsataman. Qaynab turibdi. Shu yerdan olib solasizlar. Va buni mazasichi. Ertaga nima qilasizlar? Buni mana mana shunaqa qilamiz. Hozir nimaga? Nimaga kerak bu deydi-da hozir bir xilda. Aytaman nimaga kerakligini sizlarga hozir. Buchi, mana hozir mana shuni sovamiz-u. Tarlomini svejiy salatni. Şunu açasla diye kışta içine maydala bitti mayda piyazı doğru var aslında mayda piyazla böyle diyor kuple ap koyadı kışke o bu o şu an ikiye böyle aslında mayda kıp doğru istedi perreye kalıp yani gıcımlap gıcımlap az gene suge çay versiyle çay ver çay meseyle böyle çünkü sol aslında de mazza kalıp aşla bilen suyu kuyuk şunda adam bırkıladı böyle aslında şuna kadar aslında kuttu bana sivirci pomidoru yegen diye böyle aslında de To'g'ri hozir pomidorlar sal qimmatroq balki tushib qolar bilmayman endi tushadimi yo'qmi bugun baribir borib olib keldi bizi dodasi bugun uyda edilar yuring baribir aylanib kelaylik desam chirchiqlar ham ttz ham bir xil bozor mana yopamiz mana shu tez tez solib tez tez o'rab tashlaymiz endi mana azizlarim mana shu bo'ldi mana shu biz ko'rsataman sizlarga yopvali ham sovali hammasi
Yani ahırki banken sonra 8 banki terle koydum. Bilmiyorum tuğladı mı az ahırı 10 kilo yedi de pamildarı. 1 kilo kesi ana poçakka çıktı. O şey. Yaman cöyle abdeşedim. Şimdi kalarını. Daha olsun. Uzun hesapladım. 8 çıksa geri. Ben 8 banki terliyorum. Yani yarım kasada kaldı. Tiyini uçuramak kazanını. Eskin sudan savarana inici mazası zor. Karayla eğer nabada yok, bence nardan bu miydi, ben pamildar ber nardan ku, doğru mu? Nardan bu miydi deseyle, hakla deseyle bitti katta kaşığı dağımın, ya ikide katta kaşığı dağımın, çekir savarıyla. Buraya yan kap koymanı, bunu bırak da şeyim ağız. Yeni bir nesi kurs mahcum ağız karay. Bunu ben bitti, burada da ben karay. Az bulan hamasını ben. Bulan yaşla burap ton karama. Artaman yaşlı birinci bankalı hemen artaman joy tayyor ettim üstlüğü darıza xonamda hazırın joyim tayyor o şetki obarıp uğrayıp 8 bankanı uğrayıp koyayım rası ısı kaynavatken joydan saldım ki kaynar ısı haz tez tez uğrayman da uğrayıp koyayım bana azlam 8 banka çıktı değil ki yani bana bana mama kaldı karayla kanı kıçır oğlayın arası bunun için kışta kuddu pamildarın özü bulat diye mazası. Karayla hazı bana bankadan arttım koydum diye bana karayla nama buldu. Bana maşu kırışkı çüşmadı bunu. Bana karayla. Bana ok ana kadar kurstu. Bana karayla nama buldu. Bana kurduyla ok vat. Bana. Bana. Şuna kadar. Şimdi bunu açamız. Çok aferin. Bana karayla açtım diye bunu kapkağını. Da qoşuq mənimlə qoyur elə əskin. Mənə hər ehtimali qarşı mənə mənim qalğan ki azgini bundan sovaram mən hazır. Toz qoyuram mən də. Keyincə hər dəyəm bittə ikkita kirişka mən artıqca qaynatıb qoyuram mən də. Mənə mənim qaynatılğan şöpdəs. Faqat şöp. Mənə qarayıb bismillah. Bo'ldi meni sen tushun mana shu mana mana shunaqa oddiy krishkalar ko'pincha tushmaydida bular ishlatilgan krishkalar ham chunki hozir ko'raman bu ham cho'tdi agar bu ham tushmasa anta hozir boshqa krishka bo'lsa o'qiyaptim bu ham yo'q men o'qimayapman İyi aktı, aktı. Bu madde, bu bank ediyken değil mi? Hazır bunu başka kırış yapalım zeynep önce. Yaş kırış da. Karayla Mahmutcu, reis eski kırış ki hazır bunu yap kurum. Kana kana kabola. Bu bozor bar isim kim yaptı diye kırış kaş. Ben mahşuna kalıyla. Aysa badri yapken ile de, ben mahşu kırış ki de kalıyla. Reis eski borası da bozorla da bo'ladi bular. Bozorla da. Belki makrolarda ham bordir bilmayman. Butlarda ko'rmayman. Mana qaranglar, endi ko'rsatmasdayman. Zo'r krishka bu. Mana shunaqa bodringlarga albatta shunaqa qo'yil. Men hozir pomidor yopayotgan uchun hamma eskidan yopayotdim. Mana shu ham tushmadi. Bu krishka ham tushmadi. Ko'rdinglarmi? Bular prosto krishkalarda eng past kattasi. Qadadan shu kelib qolgan. Mana ko'rdinglar qanaqa yaxshi. Rossiyski olinglar. Aysa yangi yopadigan eski kirishkalar yopmaydi mana. Oqmaydi. Hozir ko'rsataman oq joyini qilib. O'zi shuning uchun ham to'nkariladi bankalar. Nima banka to'nkariladi. Mana bunda to'nkarganinglarda mana shu yerdan oqadigan bo'lsa oqib chiqadi. Bunda qilsanglar qo'linglarni ushlab tekshirsanglar ham bo'laman. Oqmaydi. Agar sizlarga nordonlik qilsa o'sha ikki qosh shakaringlar biz shakar solvoringlar bo'ldi mana qaranglar qanaqa chiroyli mashalloh rosa issiq chiroyli tayyor buni ochasizlar o'sha aytganimdek tayyorlab yurasizlar ovqatga ham sovurasizlar ovqat bilan ham yeyverasizlar anaqalarni mana chuchvaralar mantilar qilsanglar tayyor shundoq bitta piyoz qovurasi buni solasizlar qovurish ham kerak yo'q salpa salpa aralashtirasizlarda mantini ustiga chuchvaralarni ustiga solib beraverasizlar mashalloh mana qaranglar qanaqa 8 banka chiqdi 10 kilogram pomildoridan suyuqqina mana bu eng quyuq joyi suyuqqina chiqdi mana qaranglar
Zor. Maşallah. Bu o şey. Sveji salat. Hamile sağ salamat bo'linglar. Hamile Alloh uchun yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.